Assalomu alaykum. Bugun hafta kuniga 2025-yil 30 noyabr, kuzning oxirgi kuni, Farg'ona viloyati Quva tumani Quva qo'y bozoridamiz. YouTube ishqibozlari, qo'ylarni baho narxlarini обзор qilib boramiz. Yoqsa layk, bo'lmasa дизлайк, подписаться tugmasini ezib qo'yish esdan chiqmasin. Yaylovdan keldim. Qo'ylar bo'g'ozmi, qisirmi? Bo'g'oz. Nechi puldan qilishdi bular? 5,5 million. 5,5 milliondan? Sotmading. 5,5 milliondan berilmadi. Yo, qori qo'chqorlar nechi puldan aka? 46 dan. To'g'ri, qo'chqorlar 46 dan. Savdo nechi puldan ko'ryapti? 42 dan qilib. 42 dan. 42 dan qilishdi. 46 dan aytyapti. 10 taga bitta bonus. 10 taga 50 millionga bitta bonus. 10 ta oladilar. 10 taga 10 bitta bonusi bilan 10 ta olibdi. Bitta qo'shib berishibdi 50 millionga. Yaxshi, hammasi bo'g'oz a bular. Yerlar lopillab turibdi. Yerlar lopillab turib, chiroyli qo'ylar. Hammasi toza, yaxshi qo'ylar ekan, yosh. Bezot aka, bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz, bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz a? Pullar nechi puldan aka? Ular har xil endi. Mana ularni Aytavering. uchtasini 6,5 million so'mdan bermadim. Ha. Mana ko'kni 8 million, mana uni 8 million, mana uni 7 million, mana shunaqa har xil so'rashyapti. Ha. 7 million, 8 million, 6 milliondan savdo bo'libdi. Hammasi bo'g'oz qo'ylar ekan. Bezot aka, uydan ko'proq olaman deganlarga bormi aka? Bor. Telefon nomerlarini aytib berasiz? 90lik 90lik 532 532 0010. 0010 aka, teraverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Bolasi nima ekan buni? So'liq nechi pul qilishdi? 6,5 bolasi so'liq. Bular nima, bo'g'ozmi, nima? Bular bo'g'oz aka. Nechi puldan ham bordi bular? 6 milliondan so'rashyapti, bo'g'oz, yaqin bo'g'ozlar. Qaysi sotildi aka? Mana to'rtta ketdi. Nechi puldan bo'ldi to'rov? 5,5. 5,5 milliondan shu qator to'rovi bo'ldi. Bo'g'oz a bular, a? 4,5 dan. Bolaliklari nechi Qolganlari qoldi. Bolaliklar mana uni 72. Avazbek, qaysi nechi pul bo'ldi? Ena bola, bolasi nima? Egizchi nechi pul bo'ldi? 13 million bo'libdi egizchi. Bolalari qaysilar ekan? Bolasi mana sinjinlar. Simjun. Ikkala bola. Bolalarni ajratib. Ikkala bola bilan shu sori qo'y 13 million bo'libdi. Egizchi qo'y. 13 million so'm, yaxshi. So'raganlarga uyda ham bormi? Uyda bu asosiysi. Ha? Simidanmi? Uyda qaysi Nomerda aytib qo'yaymi? 33lik 500 500 97. 93 97 Avazbekga murojaat qilaverasizlar. Kelaveradi, ketaveradi. Sorilar, egizchi qo'ylar, ashuncha ekan. Nechta aytdi? Ha? Nechta aytdi? 10 ta ekan. 10 ta qo'yni 4,5 milliondan qilyapti ekan. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz qo'ylar ekan. 10 ta chiroyli qo'ylar. So'raganlar bormi? Sotyapsizmi? Bo'g'ozmi bular? Nechi puldan qilishyapti aka? Buni hammasi 3,5 milliondan qildi. 3,5 milliondan nechtasini? To'qqiztasi. To'qqiztasi 3,5 milliondan to'qli bo'g'ozlar. 2 yashar qo'y. Yo'q e. Bitta chiqaraman. Menga Chiqaraman da aka. 3,5 da mana shu bola. Baxtiyor aka, ena bolami bular? Yo'q, bo'lmasa yana bola, bu yakka. Narigi ena bola, bolasi? Qo'chqor. Qo'chqor, kallasini ko'taringchi. Mana bolasi qo'chqor. Mana bo'g'ozmi bu? Bo'g'oz. Qilyapmiz, bering, tanishingiz bo'lsa ayting. Nechi pul? Bozor 55 qilgan ekan, 52 beryapti. Ha? 5 million Yaxshi. Bozor 55 qilgan ekan, 52. 50 50. 50 Bozor beryapti. 5 million qilgan ekan. Ha, bozor 5 million qiluvdi. 5 million 200 beryapman men. Baxtiyor 200 aka, ming bering. qo'shib qo'ydim bozordan. Ha, bu bola ham Razini olib nima deb qo'ydingiz? 5,5 sizlarga beraman. Ya, olib qochmang, men o'rtada kelib qo'lini ushay. Qochmayman. 52 ga bering, qo'shib. Manga qarang, ne? 200 ming qo'shib qo'ydim. 5 million 200 ming, 5 million qilgan ekan. 200 ming Manga qo'shib qarang, qo'ydim. arra qilaman. Yomon pishiq tanib olinglar va video chiqarib. 5,5 million qilishdi. So'lig'im bolasi qo'chqor. Chiroyliligini qarang. Ha, 100 million beraman shunga. 5,5 million qilishdi bolasi. Sog'liqcha. Akalar, qo'ylar bo'g'ozmi? Necha puldan bo'ldi? Necha puldan bo'ldi? 15 million 500 mingga uchta bo'g'oz qo'y. Bu bolalari nima buni? Necha puldan qilishdi? Buni nimaga hozir 8 million so'rashyapti. 8 million bolasi, so'lqi bolasi qo'chqorlar. Qo'chqor. Bolasi qo'chqor bu. So'liq qo'chqor. Soliq aka, buni 6 million 300 ming. 6 million 300 ming bolasi. Narigichi? Narigi 9 million qilyapti. Bolasi 9 million bolasi katta bo'lib qo'ygan qo'chqor. Hali hammi? Necha pul berdingiz taqsim? 52 berdim. Baxtiyor aka bering. Bering aka. Baxtiyor aka bering aka. Qo'shing. Aka oldingizmi buni? Necha pul bo'ldi? 3 million 700 ming nima qo'chqor? So'liq 3 million 700 ming. Ikkala qo'chqor 86 million. 8 million 600 ming bo'ldi. 8 million 600. Jupi qo'chqor 8 ga bordimi? O'zi qo'chqorlar 8 millionga boribdi. 8 million jupi. Azbek aka qalaysiz? Sonlar yaxshimi? Charchamayapsizmi aka? Necha puldan qilishyapti qo'zi qo'chqorlar? Bulardimi? Ha, Bular so'ramayapti aka. nimaga? So'ramayapti, so'ramayapti, so'ramayapti. Bozoringiz bersin, so'rasa hozir battar o'lingni yuboramiz. Bozoringiz bersin aka, unadi men. Bo'lmayapti Kam men. kam so'rayapti aka. Ha, so'raydi aka. Gapiringlar. Nimachi? Narxlarni aytdim. 5 milliondan kam bor aka. 5 million shunaqa arzon bo'lsa ham so'ramayaptimi? 5 million so'm bozor значит ko'p kiribdi. Azbek aka buni tagi mo'ldir a? Tayi ko'p aka. Ko'pmi? Juda ko'p tayi, serob. Ko'pgina olaman deganlarga qo'zi qo'chqorlar nomerda aytib beraverasizmi? 94lik 94lik 133 133 25 73. 25 73. Azbek aka murojaat qilaverasiz. Baxtiyor aka. Qo'chqorlar sotyapsizmi? Necha pul qilishdi bular? Katta ikkovini 6dan. Bu ikkala bu katta, nari chekkadagi 6 milliondan. Bulari Bularni 4,5dan. 4,5. O'rtadagi uchovini 4,5dan, ikki chekkadagini 6 milliondan savdo qilyaptik. Uydan ham sotib qo'yaverasiz. To'g'ramiz. Nechinchi nomeringiz? 91lik 91lik 111 111 96 60. 96 60 Ixtiyorjon. Aka necha puldan deyapsiz qo'ylar? 10 milliondan. 10 milliondan deya necha puldan qilishdi aka? 8dan bermayapti. 8 dan bermayapti ekan. 10 milliondan. YouTube'ga qo'yapsizmi? Ha. Necha puldan deyapsan shu? Uchta olib qo'yaveramiz aka. 42dan bering oling. 42 dan. 4,5dan baho aytyapman. 42dan bering oling.